Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Mana bu yilgi yangi yil hisobidan birinchi jonli yoyinni boshladim. Demak, bu jonli video yoyin mening YouTube kanalimda boshlandi. Hurmatli do'stlar, hurmatli yurtdoshlar, mana qo'shnimiz, qondosh, qardosh, qo'shni Qozog'iston davlatidan juda ham notinchliklar ro'y bermoqda. Avvalambor, biz muxolifatdagi birdamlik xalq demokratik harakati Qozog'istondagi notinchliklardan xavotirdamiz va qozoq xalqini biz qozoq xalqini va qozoq muxolifatini tarafdorimiz va o'z navbatida hukumatni tinch namoyishchilarga nisbatan bosiqlikka chaqiramiz. Chunki hukumat ham qozoq millatiga mansub bo'lgan insonlar, avvalambor ular hech bir sabablar bilan qozoq xalqini qonini to'kishga haqqi yo'q. Xalq ularning istifosini talab qilayotgan ekan, albatta hukumat istifo berish kerak, prezident istifo berish kerak. Mamlakatda keng qamrovli siyosiy islohotlarga yo'l ochilish kerak. Albatta, istifoga chiqqan yangi hukumat ham o'z navbatida yana qayta saylovlarga kirishi va xalqning ishonchini yana bir qozonishi mumkin bo'ladi. Agar sizni xalq qo'llar ekan, xalq sizni tarafida ekan, nima uchun siz istifo berishdan qo'rqasiz? Istifo bering, dadil istifo bering. Xalqni qonini to'kmang. Biz o'zbek xalqi, o'zbek muxolifati qozoq xalqi tarafidanmiz, qozoq muxolifati tarafidanmiz. Qozoq muxolifati yetakchisi Muxtar Ablyazov tarafidanmiz. Shuning uchun ham o'ylaymizki, yaqin orada Qozog'iston prezidenti iste'fo beradi va mamlakatda yangi siyosiy islohotlarga turtki berib, muxolifat yetakchilari vatanga, Qozog'istonga qaytishga imkoniyat yaratiladi deb o'ylaymiz. Demak, endi masalani chuqurroq bir qaraydigan bo'lsak, Qozog' prezidenti Tokayev qozoq xalqiga, millatiga xiyonat qilgan holatda KHSHTni, ya'ni ODKBni ko'makka chaqirdi. Bu juda ham katta siyosiy xato. Ya'ni o'z millatini, o'z millatdoshlarini, o'z xalqini qonini to'kish uchun rus bosqinchilarini chaqirish bu juda ham katta siyosiy xato. Hech qachon qozoq xalqi prezidentning mana shu hozirgi Tokayevning olib borgan siyosatini hech qachon oqlamaydi. Har doim ham bu Qozog'iston mana shu rahbariyati uchun, prezidenti uchun juda ham katta dog' bo'lib qoldi. Va albatta tarix buni siyosiy bahosini beradi. Lekin yana bir tomonni e'tiborga olishimiz kerak. Aslida O'zbekiston bo'ladimi, Qozog'iston bo'ladimi yoki sobiq davlatlar, mana shu eski davlatlarning rahbarlari hammasi sobiq kommunistlar. Bular hech qachon hukumatni osonlik bilan xalqning mana shu oddiy bir namoyishlar, ko'cha yurishlar, mitinglariga binoan tashlab hukumatdan voz kechmaydi, hukumatni berib qo'ymaydi. Albatta, bular imkon qadar Kremlning, Putinning yordamiga tayangan holatda qarshilik ko'rsatadilar. Umuganda bu O'rta Osiyo mamlakatlariga kommunistlar qon bilan kirgan, qon bilan chiqishi ko'proq ishonchliroq bo'lib qolmoqda. Endi Putinning siyosatini oladigan bo'lsak, Putinning siyosati umuganda agar rus tarixini yaxshi bilgan tarixchilar biladiki, rus davlatchiligi qon bilan tashkil qilingan, ya'ni turkiylarni qonini to'kish hisobida, Kavkaz xalqining qonini to'kish hisobida paydo bo'lgan davlat. Ya'ni bu davlat hozirgacha, ya'ni Rossiya, rus imperializmi hozirgacha kuch ishlatar
tizimlarga tayangan holatda davlatni boshqarib kelmoqda. Hech bir xalqlar rus xalqiga mehr bilan yoki ularning mana shu olib borayotgan to'g'ri adolatli siyosati uchun yaqinlashayotgani yo'q yoki bo'ysunayotgani yo'q. Ya'ni bu yerdagi butun xalqlar, turkiy xalqlar, Kavkaz xalqlari va boshqa xalqlar mana shu rus bosqinchilarining zo'ravonligi ortidan bo'ysunib turibdi xolos. Shuning uchun ham Putin, rus prezidenti, rus rahbari, Rossiya rahbari Vladimir Putin Rossiyani qanday tashkil etganligini va qanday qilib uni kuch bilan ushlab turishni yaxshi biladi. Agar nima uchun rus xalqi ham Putinni qo'llamaydi? Chunki rus xalqi hozirgi davrgacha soxta tarixni o'rganib kelgan. Nima emish? Mo'g'ul tatar egasi ostida rus Rossiya 350 yil yashagan. Go'yoki Rossiya undan oldin juda ham bir kuchli, bir 1000 yillikka boradigan tarix, 1000 yillikka boradigan bir davlat bo'lgan deb ular hisoblashadi va shunaqangi tarix hatto bizning vatandoshlarimiz, yurtdoshlarimizga, o'zbeklarga ham o'rgatilgan va ruslarga ham shu narsa to'liq o'rgatilgan. Endi bir haqiqiy tarixni ochsangiz, rus davlatchiligi o'z-o'zidan yemirilishni boshlaydi. Shuncha ham Putin va uning yaqin atrofidagilar rus tarixini, rus davlatchiligini tarixini yaxshi bilishadi va ular birdan bir chora butun mana shu o'zini katta Rossiya davlatini va uni atrofidagi tutashgan davlatlarni kuch bilan, bosqinchilik bilan ushlab turishni rejalagan. Aks holda bilamiz, Rossiya kundan kunga yemirilib bormoqda. Baribir Putin qancha muddat turadi yo turmaydi bu boshqa noma'lum masala, lekin qachon bo'lsa ham Rossiya yemirilishga davom etadi va o'ylaymanki, Rossiyani o'zida ham hali keyinchalik ko'plab yangi respublikalar tashkil etiladi. Shuning uchun ham bu Putinning bugungi kundagi mana shu esingi davlatlarga qilayotgan bosimi, qolaversa O'zbekiston, Qozog'iston va boshqa davlatlarga qilayotgan bosimi bu vaqtinchalik bosim. Shuning uchun o'ylaymanki, vaqt soat kelganda rus albatta, rus siyosatchilari, rus bosqini albatta O'rta Osiyodan, Markaziy Osiyodan o'zini oyog'ini yig'ishtirib oladi. Biz rus xalqiga, rus millatiga qarshi emasmiz. Albatta, ular ham o'zbekistonliklar qatori O'zbekistonda yoki Qozog'istonda teng huquqli va ularni hech kim haqqlarini kamaytirayotgani yoki ularga haqqlariga hech kim daxl qilayotgani yo'q, lekin biz rus siyosati, rus shovinizmi haqida gapiryapmiz, ya'ni Kremlning, Putinning olib borayotgan mamlakatdagi noto'g'ri, ya'ni mamlakatni ichki siyosatida va tashqi siyosatida, ayniqsa mana shu qo'shni Qozog'iston, Ukraina, Gruziya davlatlariga, hatto O'zbekistonga katta bosimi ta'sirini biz muhokama qilyapmiz. Shuning uchun ham o'ylaymanki, vaqt soat kelganda rus siyosatchilari, rus armiyasi, rus bosqiniga yakun yasaladi. Ya'ni bizning Markaziy Osiyo davlatlarimiz erkin va o'zini siyosati o'zi boshqaradigan davlatlarga aylanadi. Buning uchun albatta yoshlarimiz tarixni yaxshi o'rganish kerak, siyosiy tomondan, ijtimoiy tomondan faol bo'lish kerak va bizning hozirgi kunda O'zbekistonni boshqarib turayotgan sobiq kommunistlar, Mirziyoyev boshchiligidagi sobiq kommunistlar ham Kremlga, Rossiyaga tobe bo'lgan rahbarlardir. Ya'ni aslida kommunistlarning sobig'i bo'lmaydi. Ular tug'ilishidan, ya'ni mana shu yoshligidan kommunistik yo'lni tanlagan va ular hanuz sodiqligicha qolmoqda. Endi bizning kommunistimiz, sobiq demaymiz, kommunistimiz deymiz, Shavkat Mirziyoyev hanuz istini tiklanishini istaydi va orzu qiladi. Uni boshqa bir davlat boshqarishidagi tushunchasi yo'q. Nega deganda, davlatni boshqara olmayapti. Ya'ni uning boshqarishi umuman olganda O'zbekistondagi mana shu Karimov davrida boshlangan tanazzul, bo'hronlarni faqat kuchaytiryapti xolos. Ya'ni u xalqni aldash bilan, xalqni
katta va'dalar bilan o'zini siyosiy mana shu rahbarligini siyosiy rahbarlik davrini oshirib bormoqda. Umid qilyapti-ku, qachon bo'lsa ham umuganda sobiq davlatlar, sobiq mana shu shura davlatlari, sovet davlatida yangi ko'rinishdagi sovet davlati tuziladi. O'zbekiston ham yangi bir davlatga ittifoqchi, ya'ni avvalgidek bir qaram bir davlat bo'lib qoladi degan bir rejada yuribdi. Lekin uning bunaqangi xom xayol rejalar amalga oshmaydi albatta. Nega deganda Putinning maqsadi ko'pambur kommunistik oldingi siyosatga qaytish emas. Uning birdan bir maqsadi Rossiyani umuganda Rossiyani yaxlitligini saqlab qolish. Yaxlitligini saqlab qolishdan birdan bir chora bu oz bo'lsa ham orqaga, ya'ni o'sha kommunistik tuzumga qaytish. Kommunistik tuzum orqali yana xalqlarni xalqlar do'stligi bir davrasiga yig'ish va o'ziga tobi bo'lgan Kreml parasi bo'lgan mana shu Mirziyoyevga o'xshaganlarni yaqin o'sha imkon qadar hokimiyat yuqorisida, hokimiyat rahbarligida ushlab turish va mamlakatni mana shu Mirziyoyev orqali O'zbekistonni ham Kreml nazoratida boshqarishdir. Demak, hurmatli yurtdoshlar, demoqchimanki, O'zbekiston to'laligicha bo'hron va tanazzulda turibdi. Demak, biz endi harakat qilishimiz kerakki, mana shu Mirziyoyevning rejimini, Mirziyoyevning olib borayotgan siyosatini, uning basharasini, uning yuzini, ketini ochib tashlashimiz kerak va o'zimizni mana shu alternativ muqobil takliflarimizni xalqqa taqdim etishda davom etishimiz kerak. Nega deganda, faqat xalq albatta o'zini so'nggi so'zini va qarorini aytadi. Xalq hukumatni xohlar ekan, demak, hozirgi hukumat ma'qul bo'lsa, hozirgi hukumat bilan albatta yashashni u bilan hamkorlik davom ettiradi. Agar muxolifati xohlasa, demak, qozoq birodarlarimizga o'xshab, butun xalqimiz ham ko'chalarni to'ldirib hozirgi hukumatning iste'fosini talab qiladi, hukumatni prezidenti iste'fosini talab qiladi. Demak, avvalambor aytganman, men Mirziyoyev bu prezident emas, bu O'zbekistonni noqonuniy boshqarib kelayotgan davlat rahbari, ya'ni prezidentlikni noqonuniy prezident saylovini noqonuniy uyushtirdi, amalga oshirdi va hozirgi kungacha men uni prezident deb ayta olmayman. Ya'ni u O'zbekistonni kuch bilan, aldov bilan, O'zbekistonni hozirgi kungacha yolg'on bilan boshqarib kelayotgan qaroqchi va o'g'rilarning rahbari, to'dasi. Ya'ni sobiq kommunist yoki hozirgi kommunist Mirziyoyev, ya'ni Kremlga O'zbekistonni butunlay Kreml ostiga tashlagan va Kreml siyosatini ma'qullab kelayotgan hozirgi rahbar Mirziyoyevdir. Demak, qachon bo'lsa ham Mirziyoyev ketadi, chunki O'zbekiston xalqi tubanlikka, ya'ni iqtisodiy tomondan oxirgi pastlikka cho'kib bo'ldi. Bundan ortiq cho'katgan joyimiz qolmadi. Demak, endi o'ylab ko'rishimiz kerak. Xalqimiz faol bo'lishi kerak. Albatta, har doim men ta'kidlab aytaman, xalqimiz siyosiy faol bo'lishi kerak. Qachonki siyosiy faollik oshsagina, xalqimiz siyosatga qiziqsagina, biz oldinga qarab intilish qilishimiz mumkin. Endi tasavvur qiling, hamma o'zbekistonliklar, albatta O'zbekistonda siyosiy islohotlarni, uning ortidan kelayotgan iqtisodiy, ijtimoiy siyosatlarni, islohotlarni istaydi albatta. Lekin bu islohotlarni amalga oshiruvchi kimdir buni yelkasiga ko'tarish kerak. Ya'ni bu islohotlarni yelkasiga ko'tarib olib o'tish kerak. Demak, tasavvur qiling, agar biz butun xalq 35 million bo'ladigan bo'lsak, 35 million xalqni yukini oz sonli muxolifat ko'tarib o'tolmaydi. Demak, biz o'rnimizda depsinib qolyapmiz, chunki xalqning yuki juda ham og'ir. Qachonki xalq, har bir inson bizni yonimizga muxolifat safiga qo'shilib, bizga ergashib harakat qilsa, bu hech kimga og'irligi tegmaydi. Demak, bir pas o'zida butun bir xalq ko'zlagan marraga, ko'zlagan siyosiy natijaga yetishi mumkin. Demak, biz har doim har bir insonni faollikka chaqirishimiz kerak. Ya'ni faol insonlarimiz faol bo'lsagina biz ko'zlagan maqsadga erisha olamiz. Agar Mirziyoyev hukumatini yoki davlat rahbarlarini iste'fosi kerak bo'lsa, iste'fosiga erishamiz. Hukumatni iste'fosi bo'lsa, hukumatni to'liq iste'fosiga erishamiz. Hokimlarni iste'fosi bo'lsa, hokimlarni iste'fosiga erishamiz. Faqat xalq qo'shilishi kerak. Agar
halk koşulmasıyla biz halkın yükünü hem kurtarışken macibimiz, demek biz yük ağır, biz yükünü takıda kalıp getiyemiz. Yani haddimizi kurtarı olmayemiz. Hürmatlı yurttaşlar, şunun için hem doim takıtlap kelama, barçamızın siyasi faallik juda ham muhim. Avvalambor, yurtimiz tinch bo'lsin. Biz mana shu Qozog'istondagi tinch namoyishlar zo'ravonlikka, ya'ni hukumatning mana shu yollagan provokatorlar ortidan zo'ravonlikka aylanib ketganidan chuqur qayg'udamiz. O'ylaymizki, Qozog' muxolifati va Qozog' hukumatı tez kunlarda Qozog'istonni bir tartibga olib, o'rtada siyosiy bir muzokaralar, muhokamalar bo'lib o'tadi va albatta Qozog'iston yangi bir siyosat, yangi bir siyosiy davr bu sohasida. O'ylaymizki, Qozog'istondagi har qanday bir ijobiy siyosiy o'zgarishlar O'zbekistonga albatta ta'sir qiladi va shuning uchun ham biz Qozog xalqini mardonavor, jasur Qozog xalqini biz namoyishlarni davom ettirishga chorlaymiz va biz muxolifat imkon qadar Qozog xalqini, Qozog muxolifatini mana shu namoyishlarni, mitinglarni davom etishiga qo'limizdan kelgancha qo'llab-quvvatlab turish harakat qilamiz. Albatta Qozog xalqi o'zining maqsadiga erishadi. Barchalaringizga rahmat, salomat bo'linglar, xayr.